4-oktyabr. Mana qaranglar, ana sarpamiz ham mana sarpa bo'ldi. Shunaqa chiroyli qizimizga o'zlariga o'xshagan chiroyli sarpa komplektlarni yig'ib tashladik. Hammanglar sevgan Italiya brendi asosida chiqqan, chetlarida shunaqa o'zini shirin gullari bor 12 talik komplekt bogema набор imizdan qilib beryapmiz. Bogemamizni o'zi asal, lekin bogemaga moslangan сервировка ni qaranglar, qanaqa asal. Har bitta mana bu qoshiqlarimizni qaranglar, xuddi детальный moslab, faqat shular uchun olib keltirib qo'yganga o'xshaymiz. Shunaqa bir biridan chiroyli yevro modelida qoshiq набор komplektlarimizdan xarid qilib olishdi. Fujer, martinka, mana bu gullarimizni nima deyapti, qaranglar, qanaqa asal, shunaqangi bir biriga mos tushgan komplekt. Endi hali davomi bor. Mana bu тележка mizni qaranglar, bu тележка mizni nima deyapti, просто bu hozir artilmay qolibdi, go'zallikni ko'rsatib berolmayapmiz telefonda. Endi klientimizni fikrlarini o'zlarini eshitamiz. Qalay, Kenajon, yoqdimi o'zingizga? Yoqdi judayam. Man ta'riflasam ta'riflayveraman, gap tugamaydi. Endi sizga buyog'i, xalq sizga ishonadi. Chiroyli. Yoqqanidan xursandmiz, xayrli bo'lsin, ilohim yaxshi kunlaringizga ishlating, qizingizlar ham baxtli bo'lsinlar.